Assalomu alaykum, Qubo chorva obunachilari. Mana xudo xolasa sizlarga chiroyli 4 ta sinoqda ro'zg'orbop sigirlarni sinab, sinoqdan o'tkazib tayyorlab qo'ydik. Manzilimiz Quva tuman, Akbarobod qishlog'i, Farg'ona viloyatida. Доставка lari O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab bor, O'zbekiston bo'ylab kelishamiz. Mana birinchi tumsa toza shved, bolasi novvos sigirimiz 10 litr sutga xotirjam sinagani berilaveradi. 35 million kami bor, доставка si vodiy bo'ylab qilib beriladi. Bu sigirimizni ma'lumoti mana, tishlarini xotirjam ko'rib, yana telefon qilsa, man qolgan ma'lumotlarni beraveramiz. Bu molimiz mana ikkinchi tug'ishi, bolasi xunajin, 10 litr suti bor, xotirjam sinoqdan o'tgan, 27 million kami bor. Mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xotirjam bir devor qo'shnidan olganda yetkazib beramiz. Mana uchinchi sigirimiz. Buni ham uchinchi tug'ishim. Bu bolalar, bular bolalar xunajin. Mana bolasi xunajincha. Xudo xolasa, xijolat qilmasa 9 litr sut beryapti. 8 litrga sinagani beramiz. 26 million kami bor. Доставка sini qilib beramiz. O'zbekiston Farg'ona vodiy bo'ylab доставка si bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab kelishilinadi. Hammasi ko'chat sigirlar. Mana bu birinchi tumsa xunajin. 6-7 litr sutga, kuragi ham yo'q, tishlari kurak chiqarmagan hali. 2 yoshga to'lmagan bo'zicha 24 million so'm kami bor. Buni ham vodiy bo'ylab доставка si o'zimizdan, O'zbekiston bo'ylab kelishtirib qilib beramiz. Bemalol xotirjam telefon qilaverasizlar. Qolgan ma'lumotlar telefonda beriladi. Bir hafta sinashi bilan, yemasa, ichmasa, ustida tepsa, nuqsoni bo'lsa, o'zimiz tan olish bilan beriladi. Mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Musofirda akalarimizga bonuslarini yo'lida qilib, ehsonlarni qilib beriladi, o'tib beriladigan joylarini qilib. Xudo xolasa. Yo'lida qilib beramiz mana. Olinglar, baraka topinglar. Ma'lumot bemalol telefonda beriladi. Mana bu qacha bolasi 20 kunlik o't qilib qoldi. Mollarimiz xo'ra, yeb ichishlari joyida, bexijolat, ikkilanmasdan telefon qilinglar. Mana qisqa video qildik, bo'ladigan qilib shart-shart gapirdik. Qolganini xudo xolasa telefonda gaplashaveramiz. 35 million kami bor, 27 million kami bor, 26 million kami bor, 24 million kami bor. Ikkilanmasdan telefon qilinglar. Bemalol, xudo xolasa mollar bexijolat, tani joni sog', sog'lom, yosh, kelajagi bor. Xotirjam mollar. Telefon qilaverasizlar. Ovozli qilib ham aytib qo'yaman. 97 501 02 52. Telefon qilinglar, ikkilanmanglar. Birinchi telefonga sotaman. Berarmikin deb o'ylamanglar. Beraman. Mendan olgan odam baraka topsin. Olinglar, baraka topinglar. Laykni bosinglar Qubo chorva kanaliga. Obunani ko'paytiringlar. Xudo xolasa molimizni olsalaring, olmasalaring bizni qo'llab-quvvatlanglar. Biz xalq tomonmiz.